avtomobilga pul to'lab uyingizga olib kelish uchun yillab kutganmisiz? Demak, siz 1992-yilda faoliyatini boshlagan UzAuto Motors'ning mijozisiz. Har ikki kunning birida monopolligi, narxi oshib, sifati oshmasligi aytilib tanqid qilinadigan bu korxona qariyb 30 yildan buyon tinmay ishlayapti. Kompaniyaning saytida aytilishicha, bugungacha UzAuto Motors tomonidan Chevrolet brendi ostida Spark, Nexia, Cobalt, Lacetti, Damas, Labo, Malibu, Tracker, Equinox, Trailblazer, Traverse va Tahoe kabi avtomobil modellari xaridorlarga yetkazib berilmoqda. E'tibor bering, faqatgina yetkazib bermoqda. Kompaniya avtomobil ehtiyot qismlarini chetdan olib kelib o'zimizda yig'gan taqdirda ham sotib olishimiz bilan almashtirilishi aniq bo'lgan, kerak bo'lgan balon, magnitofoni yoki boshqa ehtiyot qismlaridan qisib qolinadigan avtomobillarni sotib olishga majbur bo'lyapmiz va sotib olyapmiz. UzAuto Motors sotadigan avtomobillarning ko'pi boshqa davlatlardan import orqali keladi. Berilgan imtiyozlar ortidan esa kompaniya anchagina boyiydi. Xalqni dardi esa rastamoshka ochilishi, UzAuto Motors birga o'n qo'yib sotayotgan avtomobillarni o'z narxida xarid qila olish. Ijtimoiy tarmoqlarda UzAuto Motors'ning monopolligi, rastamoshka narxi balandligi sababli monopol korxonadan avtomobil sotib olishga, ya'ni tanlovsiz sotib olishga majbur bo'layotganimiz ko'p muhokama bo'lishi ortidan rastamoshka narxlarda o'zgarishlar paydo bo'lyapti. 2022-yil 21-fevral kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev imzolagan avtotransport vositalarining ichki bozorini rivojlantirishni rag'batlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga ko'ra, bojxona boji yoki avtomobil dvigatellarining har bir kub santimetri uchun belgilangan qo'shimcha koeffitsientlari uchun bojxona to'lovlari 2023-yil 1-yanvardan arzonlashadigan bo'ldi. Qarorga ko'ra, avtomobilsozlik sanoatida raqobat sharoitlarini yaratish va qulay investitsiya muhitini shakllantirish yo'nalishida ko'rilayotgan chora-tadbirlar samaradorligini yanada oshirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 29-iyundagi O'zbekiston Respublikasining tashqi iqtisodiy faoliyatini yanada tartibga solish hamda bojxona tarif jihatdan tartibga solish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan. Endi O'zbekiston chegarasini kesib o'tishda ishlab chiqarilgan sanasi 1 yildan oshmaydigan dvigatel silindrining sig'imi 1000 kub santimetrdan 3000 kub santimetrgacha bo'lgan yengil turdagi avtotransport vositalari uchun to'lov o'rtacha 2 barobarga. Bojxona to'lovlari esa 30%dan 15%ga arzonladi. Dvigatel sig'imi 3000 kub santimetrdan ortiq bo'lgan Chevrolet Tahoe, Mercedes-Benz, Toyota, Land Cruiser, Porsche, Lamborghini kabi avtomobillar ishlab chiqarilganiga 1 yil to'lmagan holda bojxona rasmiylashtiruvidan o'tsa, 30%dan emas, 15% boj to'lanadi. Dvigatel sig'imining har bir kub santimetr uchun esa 1,5 dollar to'laysiz. 1000dan 3000 kub santimetrgacha bo'lgan ishlab chiqarilgan sanasi 1 yildan 3 yilgacha bo'lgan avtomobil importi uchun avvalgidek 30%lik bojxona boji va dvigatelning har bir kub santimetri uchun belgilangan miqdordagi to'lovlar o'zgarishsiz qoldi. Siz yoqtirgan dvigatel sig'imi 3000 kub santimetrdan ortiq bo'lgan inomarkalar ishlab chiqarilganiga 1 yildan oshib 3 yilga yetmagan bo'lsa, avtotransport vositalarining bojxona to'lovi 30%dan. Dvigatel sig'imi uchun to'lov esa 3 dollarligicha qolmoqda. Agar siz tanlagan avtomobil ishlab chiqarilganiga 3 yildan ko'p bo'lgan bo'lsa, afsuski, avtomobilni O'zbekiston bojxonasidan olib o'tish
anchagina qimmat bo'ladi va bu cho'ntagingizga to'g'ri keladimi yo'qmi bilmadik. Dvigatel hajmi 1000 kub sentimetrdan 3000 kub sentimetrgacha bo'lgan yoki undan ortiq bo'lsa, ishlab chiqarilganiga 3 yildan ko'p bo'lgan avtomobillarni eski narxda, ya'ni 40% bojxona boji va dvigatellarning har bir kub sentimetri uchun 3 dollar to'lab rasmiylashtirishingiz mumkin. Eski qarordagi dvigatel hajmi uchun yoki bojxona to'lovlari foizlari kamaygani chet eldan olib kelinadigan avtomobil narxlarining oshib ketmasligiga sabab bo'ladi. Ammo bu qulaylik faqatgina yangi ishlab chiqarilgan sanasidan O'zbekiston bojxona chegarasidan o'tkunga qadar 1 yoshga to'lmagan avtotransport vositalarigagina taalluqli bo'ladi. Aksincha ishlab chiqarilganiga 1 yildan oshib 3 yilga yetmagan yoki 3 yildan eski avtomobillar bo'lsa, eski hammom, eski toz deyavering, o'zgarishsiz narxda O'zbekistonga import qilish mumkin bo'ladi. Avtomobil ishqibozlari bojxona to'lovlari pasayishini eshitiboq mashina tanlashga kirishib ketganlari menimcha rost. Masalan, siz 2022-yilning 6-oyida, ya'ni iyun oyida ishlab chiqarilib, hali yoshga to'lmagan 2400 kub sentimetr dvigatelli Chevrolet Captiva avtomobilini sotib oldingiz. Ya'ni sotib olmoqchisiz. Uni 2022-yilning dekabr oyida O'zbekiston bojxonasidan rasmiylashtirsangiz, avtomobil tan narxiga 15% bojxona boji, dvigatelning har bir kub sentimetri uchun 1.25 dollar va qo'shimcha qiymat solig'ini hisoblaysiz. Xuddi shu avtomobilni 2023-yilning 1 yoki 2 oylarida, ya'ni yoki yanvar yoki fevral oylarida bojxona rasmiylashtiruvidan o'tkazsangiz, avtomobil tan narxi, 15% bojxona boji, dvigatellarning har bir kub sentimetri uchun 1 dollar va qo'shimcha qiymat solig'ini hisoblaysiz. Yana bir bor eslatib o'tamiz, bu narxlar, ya'ni arzonlashgan narxlar faqatgina ishlab chiqarilganiga hali 1 yilga yetmagan avtomobillar uchun taalluqli bo'ladi. Xullas, rastamoshka haqida hozircha shular. Nima bo'lsa ham, ishlab chiqarilib, O'zbekiston bojxonasida rasmiylashtirilgungacha 1 yoshga to'lib qolmaydigan avtomobilni harakatini qilavering. Tanlagan mashinangiz ishlab chiqarilganiga 1 yil u 1 oy bo'lgan bo'lsa ham, arzonlagan bojxona bojidan umid qilmasangiz ham bo'ladi.